Bugun dacha oldim. Mana dacha, mana. Так, mana dachani ko'rsatib chiqaman. Mana dachani ko'rib chiqamiz. Так, mana bu nimalar? Mana bu chaqaloqlik o'tiradigan. Так, bu yerda kitob qo'yadigan narsa, bir balolar bor. Так, mana bu tualet degan. Mana bu vanna такой qilib qo'yilgan. Oh, mana kompyuter o'ynaydigan joy. Anta hovlini ko'rib o'tirasizlar. Mana bu yerda yotoqxona. Mana bu yerda yana vanna. Короче, mana bu yerda narsa solaganda endi. Mana bu yerda o'qishga kitob. Va hokazoda. Hop, endi do'kondan bu narsa olishga boramiz. Ketdi mana. Mana bu yerda yopib olaylik. Yoping. Yopildi. Mana do'konga bismillah deb ketamiz. Ketdi. Mana ketyapmiz. Bile. Qara. Ketyapmiz. Mana kevolli dachaga. Tagi masjidga boramiz. Tak tushib mana bagajni ochib qo'ysak, mana kirib ketamiz. Serenal takoy qilib taqib qo'yilgan. Mana do'kondan ham chiqib oldik. Mana endi shu solamiz, bagajni yopamiz. Короче, mayda chuydan solamiz. Yo'l davom etamiz. Va kotamiz. Qaragin. Mana bugun shu video edi. Mana shu dachani do'konlarga kirib mayda chuyda qildik. Like, podpiska esdan chiqmasin. Xayr.